Nozirning e'tibor bering, studiyamiz mayentorlarda birozgina noodatiy bo'lgan, shu bilan birgalikda antiqa ko'rinishga ega avtomobil namoyish etilyapti. Bu nima ekan degan bizni kuzatayotgan muxlislarimiz bor bo'lsa, ajab emas. Darhaqiqat, mamlakatimizda iqtidorli yoshlar ko'plab topiladi. Faqat ularni qo'llab-quvvatlash kerakligini ham unutmaslik lozim. Albatta, ana shunday andijonlik iqtidorli talaba quyosh energiyasida yuradigan avtomobil ixtiro qildi. Avvallari ham bu yo'nalishda izlanishlar olib borgan yosh innovator dastlab elektromobil ixtiro qilgan edi. Innovatorning oddiygina o'z hovlisida uy sharoitida ixtiro qilingan avtomobillari quyoshdan energiya oladi. Ochiq havoda 2,5 soat davomida quvvatni tiklaydi. Bir quvvatda 40-60 km masofani bosib o'tishi mumkin. Tabiatga zarar keltirmasdan shovqinsiz harakat qiladi. Tezligi soatiga 45-60 km ga yetadi. Biz O'zbekistonimiz quyoshli o'lka bo'lgani uchun 300 kun quyoshli unumli foydalanish imkoniyatiga ega. Shundan unumli foydalanish uchun shunday quyosh avtomobillarini yaratdim. Hozirgi kunda mashinasozlik institutida 3-chi bosqich talabasiman. Birinchi yasagan elektromobil yasaganman, qaldirg'och. Unda harakatlanganda zaryadi tugab qolardi. Uni doim zaryadga izlab yoki ulab qo'yishga to'g'ri kelardi. Shuni muammosini hal qilish maqsadida shu quyosh panellarini tom qismiga o'rnatdim. Endi bularga zaryadga qilish shart emas. O'zi kun davomida turganda quyoshdan elektr energiyani akkumulyatorga to'plab boradi. Zamonaviy materiallar bor, uglyoplastik, karbonlar bor. Shulardan foydalanib elektromobil yoki quyosh avtomobili yasasa, masofasi uzoqroq yetadi. Bunday avtomobillar cho'ntakka hech qancha og'irlik qilmaydi. Innovatorni doimo oilasi qo'llab-quvvatlaydi. Bu esa unga kuch berib, yangiliklar yaratishda davom etadi. Oybek mashu eng birinchi elektromobil yaratdi. O'sha vaqtda ham O'zbekiston Respublikasida birinchi marotaba yaratdi. Respublikani rahbariyati tarafidan Oybekni shu yaratgan narsalarni ilib kutib oldida bunga mukofotlarni bir qancha mukofotlar berdi, faxriy yorliqlar berdi. Ushbu avtomobillarga xaridorlar bor. Bunda ko'chada harakatlanganimda, o'qishga, ishga borganda menga ham xuddi shunday yasab ber, quyosh avtomobil yoki menga sot deb takliflar qilishadi. Bunday avtomobillar nafaqat u ko'chada harakatlanishga, balki turizmga ham yaxshi. Avtomobil quyosh energiyasidan tashqari elektr orqali ham quvvatlanishi mumkin. Uy sharoitida ham quvvatlantirsa bo'ladi. Ixtirochi kelajakda mana shunday mashinalarni ko'paytirish va ommalashtirishni maqsad qilgan.